alligatorni hayoti davomida 3000 dan 4000gacha tishlar o'sib tushib ketadi. Qaniydi bizda ham shunaqa bo'lganda. Bemalol ovqatingizga qo'yishaveradi. Shunaqa ham bo'ladimi? Sal insof degan narsa bo'lishi kerak. Qoch, insof degan narsa bo'lishi kerak. You know, I like it. Ovqat berish mumkin emas ekan. Men so'radim, yo'q deyishdi. Nima qilayin? Bor endi. Bora qol, bo'ldi. Hurmating bor edi. Ko'prik sinib ketsa va siz mana shu alligatorlarni oldida paydo bo'lib qolsangiz, sizga parkni ma'muriyati 1 million dollar to'lar ekan. Agarda tirik qolsangiz, ikkiga kirgan xolos. Iltimos, bo'ynimdagi ilon haqida umuman so'ramanglar. Men tasavvur qilyapman, mana bo'ynimda hech narsa yo'q. Biz alligatorlarga obyekt yoki ujum bo'lib qolsak, demak, hamma xarajatni bizning qarindoshlarimiz to'lashi kerak. There you go. Sayyoramizning alligatorlar poytaxti bo'lmoq Orlando shahriga kelgan paytingizda alligatorlar firmasiga kirgan paytda ularga ovqat berish imkoniyati bor. Lekin bu jarayondan oldin maxsus tilxatga imzo qo'yishingiz kerak. Ya'ni agarda nobodi mana shu ovqat o'rniga alligatorlar uchun siz ovqat bo'lib qolsangiz, ma'muriyat hech qanaqa javobgarlikka ega emas. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va dunyodagi eng katta alligatorlar firmasiga xush kelibsizlar. Bu Orlando shahri, Florida shtati. Ularga ovqat berishdan oldin ehtiyot bo'linglar mamnaqangi qushlardan. Chunki bular alligatorlardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rishadi mana shu ovqatlarni. Lekin yaxshi ham odamlardan qo'rqishadi. Hozir esa odamlardan qo'rqmaydigan mavjudotlarga ushbu balolarni beramiz. Biram erinchoqki bu alligatorchalar. Bu hozircha bollari faqat. Bu hayotda bepul ovqat yeyish uchun yaxshilab harakat qilish kerak. Harakat qilinglar sizlar ham. O'tolalar. Mana bu boshqa gap. Rahmat. Harakatda baraka. Ishmaganmisiz bu gapni? Yo'q, bu sizga emas, kechirasiz. $20 men saplarni boqaman deb mana shu balonni sotib olganman. Tushunarlimi? Siz qoching bu yerdan. Qoching bu yerdan. Sherigin ishlamasang-chi. Biz davom etamiz chunki bugungi ekskursiyamiz aynan alligatorlar firmasida. Afsuski bularni shu yerda boqishadi. Bu kichkina alligatorchilar hisoblanadi. Alligatorlarni krokodillardan farqi shundan iboratki, ular demak krokodillardan ko'ra kichkinaroq. Eng katta alligator maksimum 4,5 metr bo'lishi mumkin xolos. Lekin krokodillar undan-da katta. Hamda alligatorlar faqatgina Amerikada va Xitoyda. A krokodillar esa Avstraliyada, Amerikani ba'zi bir boshqa nuqtalarida va Afrika davlatlarida uchratishlar mumkin. Так, demak, kelinglar bularni mana shularga ovqat beramiz. Oh, shunisi epchiroq bo'lishdi. Marhamat. Ay. Oh, aytdim-ku. Na, bunisiga berib qo'yishga to'g'ri keldi. Eng naglı qushlar mana shu saplilar ekan. Bemalol ovqatingizga qo'yishaveradi. Shunaqa ham bo'ladimi? Sal insof degan narsa bo'lishi kerak. Qoch, insof degan narsa bo'lishi kerak. Qarang, saplilar alligatorlardan ko'ra tajribaliroq ekan, qarang. Davay. Salgina yana harakat qilsang, agar suvga tushasan. Va ana. Ha, aytgancha, bu parkni tashkilotchilari ko'rib qolishdi. Men qaramay qoldim va mana shu idishdan mana shu naglay saplalar hamma ballarni yeb ketishdi. Endi $20 bu Amerikada ham katta pulda. Bu yoqda baribir insof bor deydi Amerikada. Shunda menga yangi sinov qilib berishdi. Mana ularni saplilar yeb qo'yishdi. Siz esa bilmagandingiz, marhamat deb. Omad sizga Amerikamiz. Marhamat. No,
Once again, guys, our next show of the day will be in about 10 minutes. In about 10 minutes, they will be... Oh, bunu suçluyum naglayken. Teaching you guys about alligators and everything there is to know about alligators. Ah! Asas iyisin sen geteyim hadi. Biz ise ushbu videoni tomoshaqlashni davom ettiramiz. Krokodillarni alligatorlardan farqlari juda ham ko'p. Masalan, ularning tumshuqlarini ko'rinishidan va eng asosiysi krokodillar bemalol sho'r suvda yashashi mumkin. Lekin alligatorlar sho'r suvda yashamaydi. Aytgancha, alligatorlarni dumi ularga ancha yordam beradi. Nimaga? Ular mana shu dum bilan chuqurlarni qazishadi va o'sha yerda ko'proq suvni yig'ishga harakat qilishadi. Chunki ba'zida ular yashaydigan joylarda suv bo'lmasligi mumkin. Aytgancha, bu alligator haqiqiysi emas, lekin hozirning o'zida biz sizlar bilan birgalikda haqiqiy va haybat alligatorni borib quchoqlaymiz, uni mana shu joydan o'pamiz va umid qilaman tirik qolamiz. Ushbu videoni birgalikda tomosha qilishni davom ettiramiz. There you go. So I got it? Yeah. You're all set, Boston. Oh, more cuddles. There you go. You know, I like it. Definitely. That is my next pack. You want to keep them? We got $200 out in the parking lot, though. It's absolutely no problem. Absolutely no problem. As Elvis Presley once said, right now or never. Now or never. We have to eat now. Yeah, thank you. Awesome, man. Thank you so much. Appreciate it. Good luck. Thank you. Yeah, have Thank a great day. I think that is all for the show. Oh, wait. Oh, we got a baby. Trik qoldim shekilli. Çünkü uni jag'iga, demek o'zim jag'imi, uni shundoqqina yuzining ustiga qo'ydim. Nima his qildim? Pishdi mana. Men o'yladimki, bu mana oxirgi daqiqalarim, hayotimning oxirgi daqiqalari. Lekin menimcha yaxshi bo'ldi. Sizlarga yoqdi yoki yo'qmi, iltimos kommentariyalarda yozib yuborishlaringizni iltimos qilaman. Do'stlar, bundan oldin aytib o'tganimdek, bu yoqqa kelgan paytingizda $20 baliq sotib olganingizdan keyin mana shu tsaplilardan ehtiyot bo'linglar, chunki bular shu yerda yotgan alligatorlardan ko'ra epchilroq va $20 olgan hamma baliqingizni yeb qo'yadi. Straustlar bilan hech kim hayron qoldirish hech kim hayron qoldirib bo'lmaydi. Lekin aynan bu yerdagi zoopark, demak bu kontaktli zoopark deb hisoblanadi. Demak, salgina yaqinlashishingiz mumkin va bularga faqat afsuski bularga ovqat berish mumkin emas. Lekin aynan kontakt zoopark degani bu ba'zi bir hayvonlarni tegsa bo'ladi. Lekin men bu sraussni umuman tegim kelmayapti. Chunki agar bu meni tegadigan bo'lsa, menimcha bu zooparkdan sog'-salomat chiqib keta olmayman. Ovqat berish mumkin emas ekan. Men so'radim, yo'q deyishdi. Nima qilaydi? Bor endi. Bora qol, bo'ldi. Hurmating bor edi. Videoni tomosha qilishni davom ettiramiz. Qonunga ko'ra, strahovka, ya'ni demak, insurance, agarda mana shu ko'prik sinib ketsa va siz mana shu alligatorlarni oldida paydo bo'lib qolsangiz, sizga parkni ma'muriyati $1 million to'lar ekan. Agarda tirik qolsangiz. Yo, bunaqa strahovka nima kerakki yo'q. Qarang, bu yerda alligatorlar bemalol katta xolasini uyda yotganda yotishibdi, lekin men bularni oldida umuman yotish va suzish niyatim yo'q. Ketdik. Yeah, grab onto his neck. Nice and tight, then behind the legs on the tail. Yep, nice and tight. Now, if he wiggles, you cannot drop him, okay? So you have to keep holding on really tight. It's not going to hurt him. And then, yep, be sure not to let go. And then the snake is going to go on your neck. She's actually perfectly fine. Yeah, not really much to her except, like, just let her chill on your neck. And she should be fine. Thank you. I'll look at the camera. Okay. Manage to get to that. Look at that first. Look at that first. Do'stlar, alligator so'zi ispan tilidan tarjima qiladigan bo'lsak, tarjimasi o'zbek tiliga kaltakesak. Nimaga? Chunki ular mana shunday bolajon bo'lgan paytda xuddi katta kaltakesakka o'xshaydi, lekin katta bo'lganda albatta 4.5 metrgacha uzunlikda bo'lishadi.
Ve bugünkü video sizlerge yok yaptı diye umut edemem. Çünkü bugün alligatorlar hakkında cüzdem çok yengiliklerini bilip aldık. Bana şu alligator adışmasam bolası. How old is he? He's 2 years old. Just 2 years old. Oh yeah. 2'ye kirgen xolas. İltimas, boynumdaki ilon hakkında umuman soramaylar. Ben tasavvur kılıyım. Bana boynumda hiç nefsi yok. Çünkü ilonlardan cüzdeyem korkamam. Videonu tomoshaqilishni birgalikda. Davom ettiramiz. Bu esa dünyada juda ham kam qolgan albinos alligatorlar. Ularni yaqinroq ko'ramiz, marhamat. Bitta o'rtog'im aytuvdi. Bularni ko'zi juda ham chiroyli, shunaqa bir ko'k ko'z bo'ladi, lekin menimcha men bularga yoqmadim, chunki ko'zlari shundoqqina yumib yotibdi. Ochib qolar? Yo'q, ularda hozir tikichas, ular dam olishyapti. Hech qis yo'q, bersta qilmaymiz. Nechta zooparkka borgan bo'lsam, hamisha mana shunday chiroyli to'tilar e'tibor markazida. Lekin faqatgina alligatorlar parkida emas. Nimaga? Chunki e'tibor ko'proq aynan alligatorlarga. Lekin baribir to'tilarning ham hurmati bor. Ular bilan ham ko'rishib qo'yamiz. Sayyoramizning tarixida eng birinchi alligatorlar 200 million yil oldin paydo bo'lishgan edi. Lekin hozirgi kunda eng yoshi ulug' alligator Serbiyaning zooparkida yashab kelmoqda. Uning yoshi 70 dan oshgan. Va hozirgi mana shu siz ko'rib turgan alligatorlarning og'zida 74 dan 80 gacha tish bor. Lekin bular to tug'ilib o'sha hayot bilan xayrlashguncha bularda hamisha tishlar o'sadi va to'kilib tushadi. Bitta alligatorning hayoti davomida 3000 dan 4000 gacha tishlar o'sib tushib ketadi. Qaniydi bizda ham shunaqa bo'lganda. Va aytgancha, aynan alligatorlar Florida shtatining rasmiy hayvonlari deb hisoblanadi. Qadrli do'stlar, sizlarga bir savolim bor. Mana shu video sizlarga yoqyaptimi yoki yo'qmi? Agarda yoqayotgan bo'lsa, iltimos mana shu videoning tagida izoh tarzida ha yoki yo'q javobini qoldirishga harakat qilinglar. Bilasizmi nimaga? Chunki aynan o'shanda biz bilib olamiz. Haqiqatan alligatorlar haqidagi video sizlarga yoqyaptimi yoki yo'qmi? Biz esa videoni birgalikda tomosha qilishni davom ettiramiz. To'g'rimi? Do'stlar, biz davom ettiramiz ekskursiyamizni va hozirda mashhur Galapagos toshbaqalarini uchratdik. Mana shunday tarzda ular ham xavfli hisoblanadi, shuning uchun ularni silasangiz faqat pantsirdan, boshidan emas. Galapagos qatta edi. Toppa to'g'ri. Geografiyadan yaxshi o'qigansizlar degan umiddaman. Bu Ekvador davlatida joylashgan maxsus va juda bir eksklyuziv orol. U yerda qachondir bo'lgandim. 3 yil oldin. Agar DC'da bo'lsa, videolar orqali ularni ko'rgan bo'lishingiz kerak. Demak, mana shu Galapagos toshbaqasi 15 yoshga kirgan. Va bular ana hozir ikkinchisi ham kelyapti. Sekingina katta xolasining uyida bemalol yurgan deb ham yuribdi. Demak, bu toshbaqa Galapagos toshbaqasi 120 dan 150 yoshgacha 120 dan 150 yilgacha yashaydi va bulari mana kichkintoy. Atigi 15 ga kirgan xolas. Uyinda shunaqasi bo'lsa va demak bularni kattasi o'sha shu bo'lsa 100 ga kirganiga ko'rsanglar mana shundoq katta va Galapagosga borgan paytingizda o'tda bularni tegish mumkin emas. Aslida bu yerda ham tegish mumkin emas, lekin bu yog'i o'zbekchilik. Mayli, ko'rishguncha. Mana kallasini ko'tarishni boshladimi? Demak, jahli chiqishni boshladi. Hurmatimiz borida qochdik. Do'stlar, biz hozirda eng xavfli shouda ishtirok etamiz. Bu show emas, attraksion. Demak, bu attraksionga ko'ra biz 100 metr demak uzunligida
mana shunda bir kanatni daroshka bo'ladi. O'shandan shundoq qilib uchib o'tishimiz kerak. Hammasi yaxshi. Tagimizda faqatgina 25 metrli masofa va 24 ta alligator bor xolos. Ulardan 3 tasi bemalol 15 metrga sakrashi mumkin kubinskiy alligatorlar. Shuning uchun bu demak attraksionni ishtirok etishdan oldin biz maxsus hujjatlarga imzo qo'ydik. Ya'ni agarda xudo ko'rsatmasin biz alligatorlarga obyekt yoki ujum bo'lib qolsak, demak hamma xarajatni bizning qarindoshlarimiz to'lashi kerak. Park emas, alligatorlar emas. Video olish mumkin emas yo'da, lekin rasm, bir ikkita rasm mumkin ekan. O'sha rasmlarni men sizlarga preview'da ko'rsatishga harakat qilaman. Umid qilaman, hammasi yaxshi bo'ladi va bu mana vasiyatnomam, bu mana hujjatim hech kimga kerak bo'lmaydi. Videoni tomosha qilishni davom ettiramiz. Demak, ushbu alligatorlar parkiga kirish $35, lekin bu pulga arziydi. Agarda bu yerga kirmoqchi bo'lsanglar, minimum 3-4 soat vaqtingiz ketadi, chunki juda ham katta park. Demak, rasmga tushish bu yerda alohida pul. Demak, har bir rasmga minimum $10 to'laysizlar va eng kirgan paytingizda mana shunday kichkintoy alligatorlarni ko'rasizlar va ichkarisiga kirguncha, demak, katta kotarog'ini ko'raverasizlar. Menga bu yerda nimasi yoqdi? Shoular juda ham zo'r qilingan bu yerda. Men sizga shoularni, demak, mana shu video orqali ko'rsatib berishga harakat qilaman. Lekin shaxsan menga yoqmagan joyi bu nafaqatgina alligatorlar parki, balkim alligatorlar fermasi. Va bu degani mana shu alligatorlarni Orlandodagi va qolaversa Amerikadagi va chet eldagi ba'zi bir restoranlarga yuborishadi go'shtini. Chunki bularni go'shti maxsus bir delikates va juda ham qimmat turadi. Iltimos faqat menga savol bermanglar, bu go'sht harommi yoki halolmi? Bu savolni menga bermanglar iltimos. Va keyingi masalan, bularni terisidan sumkalar nihoyatda qimmat. Yaxshi sumka qilish uchun ikkita katta alligatorni o'ldirish kerak. Va uning narxi minimum $68,000 to $2.5 million. Mana shunaqa. Demak, bu yirtqich hayvon bo'lsa-da, lekin mana juda ham rahim kelyaptiki, bularni demak shu yerdan to'g'ri restoranlarga delikates tayyorlash uchun yuborishlari shaxsan men uchun bu juda ham katta fojia. Sizlar nima bo'lasizlar? Bu to'g'rimi yoki yo'qmi? Javoblarni ushbu videoni tagida kutib qolaman. Alligatorlarni fermasiga kirish uchun $35 to'lashingiz kerak. Lekin sizda bugun bunaqa imkoniyat bepul. Mana shu shouni men sizlarga bepul tarzda ko'rsatib beraman. Marhamat. Just not Tamale, because we just use him for photos, and again, that'd be cheating, all right? So come on over here, we're going to stay away from the water. But we have a whole bunch of alligators right here, and we have two under the bridge. So you can take a pick from any of these alligators. Which one do you want to use? The one right there. Hozirda bitta alligatorni dumidan tortib, sahnaga olib chiqyapti. I got it. All right, let's see. Ooh. Come on, big boy! Woo! Just kidding, guys! Bas star bo'lsa, bitta alligatorni qiynagandan keyin. Oh, man! Ireland, you should have picked a small gator. Let's see. All right, we're going to try that one more time. I'm going to use you guys to help me out, all right? We're going to use all this energy. So on the count of three, I'm going to pull this alligator over the wall, all right? Woo! Splash out. Now on the count of three, we're going to pull the alligator over the wall, all right? Ready? Yo, one, no, Ryan. Stop, I've got the tail. I'll start the count. Besides, is anybody visiting from New York or New Jersey? Yeah. We'll count slow for y'all. I'm just kidding. I love New York. I love New Jersey. Ready? 1, 2, 3, 4! 5, 6, 7, 8, yeah! We got it! Show's over! Alright, thank you guys for coming. Woo! Man, good thing I used that shake weight you got me for Christmas. That's how you walk your dog in Florida. Hi, neighbor! Your cat's missing, that's weird! We'll go for it, what's the worst that can happen?
Now what? Now, we're going to give the alligator a second to catch his breath. He's really tired after that. I guess we'll catch the end with the teeth. Sounds like a pretty good spot to start. Alright, now we got ourselves a gainer! Yeah, the crowd goes wild! Awesome! Thank you guys! Alright, now we had Brian. He was out here telling you guys all the really cool history about alligator wrangling and how it got started here in Florida. But what he didn't have time to tell you guys was the hardest part about wrangling gators was just finding gators. I mean, come on guys, take a really good look and shout out, what color is this alligator? Oh, on the back, get the picture of all you can. Evan, are you smiling? No. You should smile. You don't want to look constipated in your photo again. Come on. Ooh, thumbs up. I like it. All right, get your photos while you can, guys. Very nice. Hey, oh, hold on, hold on. Keep your thumbs up. You're taking a Snapchat photo. You better give yourself. Yeah, I'm doing that. Normally, I'm going to get a thunderous round of applause. Awesome. Thank you guys so much. I'll set it in a park then. What I meant to say, sometimes people get really excited. They start throwing money at me. Yeah. No? I guess that's just my night job. All right. You know what? I got one more question for y'all. What do you do if you're being chased by wild alligator? That's right. You're on, but don't run zigzags like that guy said, because you're on zigzags, you're probably going to die. Bu yağmur. Kids, have you actually tried running zigzags? Demek iş kapıladı. Pretty hard. You find out when you turn 21. Just run straight, run fast. They only go about 1 mile an hour anyway. You've been out on that? And you know, alligators are wild and only going to chase you for one or two reasons. As if you're messing with the babies, in which case you probably deserve it, or if you're feeding them. We cannot stress this enough, guys. Do not feed wild alligators. It's very dangerous and it's very illegal. If you want to feed alligators, come to a place like Gatorland, you can feed about 2,000 of them safely. But other than that, guys, check out all of our signs for Gatorland Global. It's all of our conservation we put forth for crocodilians all over the world. And I'm finally all done here. I'm not the true star of the show. The true star of the show has been Thanos, this amazing alligator. So y'all give Thanos a big round of applause. Yeah, keep that round of applause going for Gatorland. Hello. Phil. You said that he's very nice, but yes. How do you know that he, not back she? Up a little bit, huh? Yeah, how do you know? Girls don't get that big. Can I give it to him? Of course you can. Right next to the side of the face. To face, yeah? Yeah, he's going to eat that one. Give him a second. Okay. Now, another way we can tell is if you flip him over, put your hand inside of him. Yes. Feel for a bump. There's a boy. No bump, it's a girl. Thank you very much. Yeah. That was really nice life hack. You know, a little crazy. Yeah. So. Eventually he'll swallow it. He's a very good boy. Wow. Yeah. Can I do the same? No. You know, one of them, I'd like to bring it to my home. You can't. That's do my that. Next pet. $200. $200? For a baby. Oh, cool. But you have to have a license too. And for license, $1,000? No. It's 1,000 hours of working with them over a year. Oh. So you have to volunteer at a place like this. Okay. I will be the first volunteer here, okay? There you go. So, one. Okay. Right on the side of the face. Mm-hmm. There oh. you go. Perfect. Cool. So how many pieces can I give it to them? You get 3 pieces, so you just did one. The first one, more, yes. Just a moment. Nothing goes to waste. Somebody's going to eat it. Come back and work here. So, how old... Sir, how old is he? At least in his 50s. 50. Our oldest alligator is 75. Oh, yeah, yes. Crocodile is 95. Cool. Thank you. Oh my gosh! You know, he's my favorite one. Yeah. Can I give it to him the second one? Come right here. Over here. Come right here next to me, right here. Up. Throw it right inside. Yeah, just like that. And he'll sit there. Very gentle. Normally they would be aggressive and they would be monsters. Mm-hmm. People have been working with him through years and years and years. If I put my hand in his mouth, my hand's gone. He's going to eat me. But I can work with him, and he knows that I'm going to feed him. You said that he's a man, yes? Yeah. You know, menace maketh man.
Ko'p hayvonlarga ovqat bergandim bundan oldin, lekin shu kungacha alligatorlarga va ayniqsa 15 yoshli alligatorga hali ovqat bermagandim. Sizcha? Iltimos, video tagida kommentariy tarzida yozib yuboring. Siz ham alligatorlarga ovqat berganmisiz? Yoki yo'qmi? Bular meni infarkt qilishadi. Is everything fine? Should I go to the palace? Да, так что видео тамаша қилишни давом этамиз. Do'stlar, nima deb o'ylaysizlar? Mana shunda alligatorlar fermasi, qolaversa alligatorlar parki va shousini O'zbekistonga ham olib kelish kerakmi yoki yo'qmi? Bir tomondan bu juda ham xavfli, chunki baribir yirtqich hayvon. Qanchalik bunga, demak, maxsus o'rgatiladigan dorilar qilmaysizlarmi? Qanchalik bular bilan professionallar ishlab, og'izlarini lentalar bilan bog'lab qo'yishiga qaramasdan, baribir risk nihoyatda katta. Xavf bor. Nima deb o'ylaysizlar? Mana shunda shoular kerakmi O'zbekistonga yoki yo'qmi? Chunki yaxshi tomoni shundan iboratki, bu demak jonzotlar bilan tanishish, yaqindan tanishish, ayniqsa bolajonlarni qo'lingizga ushlagan paytingizda albatta og'izlari lentalangan holda. Qanaqadir bir boshqacha taassurotlar, men o'yladim, bularning teri nihoyatda qattiq deb. Yo'q, juda ham yumshoq va aynan bularning badani, alligatorlarning badani umuman haroratga ega emas. Qaysi haroratda ular bo'lsa, aynan o'sha haroratga qarab, o'sha demak ularni badani adaptatsiya qiladi. Mana shunday gaplar. Demak, va qolaversa turistlarni jalb etish maqsadida ham O'zbekistonda mana shunday agarda park ochilsa, balkim yomon bo'lmas edi. Bu chunki juda katta investitsiya, bu juda katta albatta turistik nuqtai nazardan O'zbekistonni reklamasi bo'lishi mumkin. Bu yaxshi tomonlama demoqchiman-da. Shuning uchun nima deb o'ylaysizlar? Shunday alligatorlar fermasi O'zbekistonga kerakmi yoki yo'qmi? Mana shu savolga ushbu videoni tagida javoblarni qoldirishlarini iltimos qilaman. Do'stlar, agarda mana shu video sizlarga yoqqa bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda haligacha bizni kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, demak, hozirning o'zida ushbu videoni tagiga tushamiz va qizil tugmachani topamiz. U yerda yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Shundoqqa bosib qo'yamiz, oldida qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yamiz. Va shundan keyin har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va butun dunyoning alligatorlar poytaxti bo'lmuş Orlando shahri Florida shtatida ko'rishganda ko'rishguncha.